Diqqat! Dollar yig'ib qo'yganlar darhol xabardor bo'ling, hozirgina O'zbekiston fuqarolari uchun jiddiy xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 17 dekabr kuni amalda bo'ladigan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, rublning kursi 0,48 so'mga pastlab, 152,56 so'mni tashkil etdi. Yevro kursi 12,97 so'mga tushib, 14 232 so'm bo'ldi. AQSh dollarining kursi 24,45 so'mga pastlab, 12 105 so'mni tashkil etdi, deyiladi xabarda.